عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى ما يحب قال: الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وإذا رأى ما يكره قال: الحمد لله على كل حال. رواه ابن ماجه. Oysha roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yaxshi ko'rgan narsalarini ko'rsalar, Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus solihat. ne'mati ila solih narsalar to'liq bo'ladigan Allohga hamd bo'lsin derdilar. Yoqtirmagan narsalarini ko'rsalar, Alhamdulillahi ala kulli hal. barcha holat uchun Allohga hamd bo'lsin derdilar. Ibn Moja rivoyat qilgan.